trek sharshara degan adabiy davrada qatnashishga to'g'ri kelgandi bir vaqtlar o'shanda judayam iste'dodli bir ikki yoshlar bilan tanishdim do'stlashdim bu do'stlik beg'araz edi men ularni bir uka sifatida uyga taklif etdim yangi she'rlarni eshitdim muammolarni so'radim kitoblarni chiqarishga ko'maklashdim ichi qora odamlar esa buni yomonlikka yo'yib gap tarqatishdi o'sha bolalar hozir ancha muncha tanilib qolgan shoirlar jurnallarda nashriyotlarda ishlashadi sirasini aytganda siz bilan tanishish istagi ham ijod odami ekaningiz tufayli paydo bo'lgan men haqimda kimdan eshitdingiz otam ko'p gapirar edilar qobiliyatli yigit o'zini o'zi xor qilib yuribdi derdilar rahmat u kishiga menga har doim yordam berishga harakat qilib keladi u kishi yaxshi odam otam bo'lgani uchun shunday deyayotganim yo'q u bag'ri keng kechirimli kishi do'stlari harchan dushmanlik qilsalar ham kechirib yuboradi biznes shunaqa ba'zi yaqin odamingni ham ayamaslikka to'g'ri keladi tushunishimiz kerak deydi o'zi ishonib qo'llab yurgan odamlar u kishiga pand berib bu yerdagi barcha ishlarni tashlab ketishga majbur qilishdi u kishi hech biridan qasos olmadi sabr qildi mana yaqinda tegishli joylardan ruxsat bo'lib biznesimizning bir qismini yana ko'chirib keldik chinorga ki yetib kelganlari bois suhbat shu yerda uzildi ular mashinadan tushib restoran ichiga kirishdi tushlikka buyurtma berishgach tevarak atrofni sayr qilgani chiqishdi subutning kayfiyati ko'tarilib she'r o'qib yuborganini ko'rgan xonim endi asosiy gapga o'tish payti yetdi deb o'yladi chog'i ohista gap boshladi o'sha kungi telefondagi gapimga siz jiddiy e'tibor bermadingiz media biznesga qiziqishimni ehtimol shu yerdan ham pul axtaryapti deb o'ylagandirsiz aslida unday emas xudoga shukur boshqa tarmoqlar keltirayotgan foyda yetarli men ma'naviyat ma'rifat sohasiga ham hissa qo'shib madaniyatimiz rivojiga xizmat qilsak degan niyatdaman bu yaxshi niyat dedi subut gap uni qanday amalga men sizdan tashqari yana bir ikki kishilarga maslahat solgan edim biri gazeta oching yana biri televizion kanal tashkil eting deydi hammasini qilsa bo'ladi dedi subut hozir mamlakatimizda barcha shart sharoit yetarli shu bois xususiy gazetayu telekanallar ham ko'payib ketdi menimcha siz ishni bitta nashriyot uyi ochib boya kabi yosh ijodkorlarning kitoblarini umuman yaxshi asarlarni nashr etib xalqqa arzon narxda yetkazib berishdan boshlaganingiz ma'qul gazeta televideniya axborotlari davriy bir kun ikki kun yashaydi kitob esa abadiy saqlanadi qo'ldan qo'lga avloddan avlodga o'tadi juda zo'r fikr demak siz e'tiborsiz qaramagan ekansiz men kutgan maslahatlarning eng oqilonasini aytdingiz o'sha nashriyot uyiga o'zingiz rahbarlik qilasiz xo'pmi afsuski men noshir emasman oddiy jurnalistman xolos qo'limdan kelmaydi kamtarlik qilmang qo'lingizdan keladi yo'q demang iltimos siz uchun bir urinib ko'rsam bo'lar lekin meni shoshimay turasiz ishlarim bor mayli lekin ja orqaga tashlab ham yubormaylik bizneschilar vaqt aqchadir g'ofil bo'lma qochadir deyishgan ekan qoyil dedi subut kulib g'arb iborasining o'zimizda undan ham chiroyli varianti bor ekanu bilmagan ekanmiz biz bilan do'st bo'lsangiz bilmaganingizni bildiramiz dedi hazilomus xonim subut hazilga hazil she'riy satr bilan javob qaytardi bilmaganing bildirurlar yedirmasdan to'ydirurlar yo'q yo'q bizniki quruq gap emas dedi xonim keyin birdan jiddiy gap esiga tushdi uyingizning ta'miri boshlandi siz har qalay 4-5 kunda bir xabardor bo'lib turing shartmikan dedi subut jiddiylashib ochig'ini aytsam men o'sha uyga qaytib ortiq qadam qo'ymoqchi emasdim bit'at gaplarni qo'ysangizchi, dedi xonim odamlarning noshoyisi ishlari uchun joy binolar aybdor emas-ku. kimdir o'zining nopok ishlar bilan qayernidir vayron qiladi kimdir uni o'shaning nopok izlaridan tozalab obod qiladi imorat ham odam uchun vatanga o'xshagan axir kimningdir nopok qadami tegdi deb vatandan voz kechib ketilmaydi-ku. siz chindan ham juda aqlli qiz ekansiz menga yoqib qoldingiz dedi subut xayoliga to'satdan kelgan fikrni o'ylab netib o'tirmasdan tiliga chiqarib xonim kulib yubordi yana hazil qildi xayriyat e va nihoyat kech bo'lsa ham mayli imoratni poklab tiklab asl holiga qaytargandan so'ng unda siz yashaysizmi yo'q mening shaharda yashaydigan joyim bor dala hovlida siz yashab ijod qilasiz men esam sizni ko'rgani hormang degani borib turaman men yana bo'ynimda qarz bilan sizga qaram bo'lib qolar ekanmanda subot aka qo'rqmang sizni hech kim qaram qilmoqchi emas siz iste'dodli ijodkorsiz shunchaki sizga yashash ijod qilish uchun sharoit yaratib bermoqchiman xolos nasib etsa nashriyot uyini ochsak foyda ko'rsak uni teng ikkiga bo'lamiz yarmisi sizniki bo'ladi ana shunda agar noqulay tuyulayotgan bo'lsa hovlining pulini ulushingizdan ushlab qolamiz qanday ma'qulmi mana bu chinakam ishbilarmon odamning gapi bo'ldi dedi Subot. qani yuring endi tushlik qilaylik ovqat ustida Subot ancha o'ychan bo'lib qoldi negadir mayus tortdi xonim sezdi siz ozroq sharob iching yengil tortasiz dedi u qarang yaxshi vino ekan boibe ya'ni jannat bog'i subut vino quyib ichdi işte. sizga ham quyaymi deb so'radi voy men ruldamanku dedi xonim o'zi shusiz ham deyarli ichmayman umuman ichmang ichmaganingiz yaxshi u icharmidi deb so'radi xonim shu topda subutning xayolidan nimalar kechayotganini sezgandik ha dedi subut ichida xonimning ziyrakligiga yana bir marta qoyil bo'lib uni ichishga majbur etishgan u ichib g'amgin xotiralarini unutishga urinardi siz uni qattiq sevarmidingiz deb so'radi xonim och qoringa ichilgan sharob ta'siri sarxush etdimi yo o'zi shu tobda bir dardini to'kib solgisi keldimi subut burroq burroq gapira boshladi ha sevardim holbuki birinchi xotinimni ham sevib uylanganman lekin afifani ham sevdim boshda bu sevgini rahim shafqatga asoslangan tuyg'u deb o'yladim ammo u chindan ham sevsa arzigulig edi u himoyasiz chorasiz bir gulga o'xshar edi u bo'ronlarda do'lu yomg'irlarda qolgan go'zal benihoya go'zal gul edi rostini aytsam ba'zida uning sobiq eringiz davrbek bilan keyin zohidiy bilan munosabatlari xususida o'ylab turli shubha gumonlarga ham boraman boya siz aytganingizdek shunaqa taqdirga munosib edi deya shafqatsiz hukum ham chiqarib yuboraman siz meni noto'g'ri tushunibsiz subut aka men afifani shunday qismatga loyiq deganim yo'q taqdir haqida gapirgandim taqdir odamni turli sinovlarga duchor qilarkan mana bizlar ham musofirlikda qancha azoblar ko'rdik odamlar kishining puli sarmoyasi bo'lsa har joyda ham baxtli yashayveradi deb o'ylashadi bu noto'g'ri gap odam faqat vatanida baxtli bo'lishi mumkin bilaman siz to'g'ri ma'noda gapirdingiz dedi subut beixtiyor qo'lini xonimning oppoq bilagiga qo'yib siz ham qiyinchilik ko'rdingiz lekin siz irodali ayolsiz sizga havasim kelyapti subut shu gaplar barobarida yana ikki bor sharob ichib butkul sarmas bo'ldi keyin xonimga qarab sizga bir gap aytaymi dedi ayting dedi xonim Faqat xafa bo'lmang men sizni tanishmoqchi hamkorlik qilmoqchi bo'layotganingizni ham boshda noto'g'ri tushundim menga yaqinlashib qo'lga olmoqchi ijodkor qavmidan ham bir xushtor tutib ko'ngil ko'ngilxushlik qilmoqchi deb o'yladim chunki sizni yengil tabiat erkakparast ayol deb aytishgan endi bilsam qanaqa ekanman dedi xonim subutning qaynoq kafti o'tdek kuydirgan bilagini ohista tortib olib yaxshi ayol ekansiz dedi subut endi meni qo'lga olsangiz ham ko'ngil xushlik qilib davrbek singari tashlab ketsangiz ham mayli roziman voy ana anavi kishini qaranglar mast bo'lib qoldingizmi nima balo o'zingiz gapirgan gapga qarama qarshi gapirasiz a yo'q mast bo'lganim yo'q hazillashyapman şey dedi subut sizning niyatingiz samimiy ekanligini tushundim lekin sizga yaqin do'st bo'lishga ham tayyorman demoqchiman hatto vaqti kelib sizga uylanarman ham qoching e darvesh ekansiz dedi xonim Mas masman deysiz u, gapirgan gaplaringizni qarang yaxshisi oling mana vaqtlardan. subut ovqatlandi choy ichdi işte. biroz uyalib jim o'tirdi keyin ancha o'ziga kelib yuring tashqariga toza havoga chiqaylik dedi chiqib yana aylanishdi subut muzdek buloq suviga yuzini yuvdi xonim soxta araz bilan kulimsirab qaradi o'zingizga keldingizmi deb so'radi ha dedi subut bo'lmasa qaytamiz kun ham og'ib qoldi mayli yo'lda subut mudradi xonim ancha jim ketdi subutning tiniqib ko'zini ochganini ko'rib sekin bosiqlik bilan gapirdi subut aka men sizga do'stlik taklif etdim siz qabul qildingiz endi ko'proq ish haqida o'ylaylik Xo'pmi? Xo'p, dedi subut Menga sizni birinchi oilasi bilan yarashmoqchi deb aytishgandi men xursand bo'lgandim shu gap rostmi rost dedi subut qizimni ko'rib xabar olib turibman lekin xotinimga jur'atim yetmasa kerak xohish bo'lsa jur'at keladi dedi xonim iloji bo'lsa yarashing hademay hovli bitadi ko'chib kirib oilangiz bilan maza qilib yashang subut indamadi hayron bo'ldi bu Bo xonim rostdan ham Alloh yuborgan farishtaga o'xshaydi-ku, deb o'yladi Ertas kuni u ishdan so'ng dala hovlidan xabar olgani bordi ish qizg'an 15-20 kunda bitkazamiz dedi ustaboshi qaytib ketay deb turganida ikki nafar sherigi bilan arslon hakimov kelib qoldi e hormanglar dedi u sizni ham shu yerdan topganim yaxshi bo'ldi tinchlikmi deb so'radi subot ba'zi bir yangi holatlar chiqib qoldi hakimov sheriklari bilan hovlining u tomon bu tomoniga o'tib ba'zi joylarni suratga oldi keyin subotni chekkaga tortib suhbatlashdi yangi holatlar paydo bo'ldi shu bois qaytadan tekshiryapmiz dedi u zohidiy ham afifa ham tirik ular qochishgan qidiruv e'lon qilingan o'lganlar esa boshqalar ayrim taxminlar boru hozircha arslon ketdi suvut ham birozdan so'ng jo'namoqchi bo'lib turganda pochtachi kelib qoldi uch to'rt kundan beri olib kelib qaytib ketayotgandim xayriyat o'zingizni uchratdim dedi u xat sizga qanaqa xat ekan hayron bo'ldi subut yuboruvchisi yozilmabdi subut xatni olib ochdi ochdi yu tanish dastxatga ko'zi tushib yuragi shuvillab ketdi mayli rahmat dedi pochtachiga asubut maktubni birdan o'qiy olmadi buklab cho'ntagiga soldi yes sababi uning mazmunini ko'ngli sezgandek bo'ldi xotirjam xomushlik bilan shaharga jo'nab ketdi shu bois biz ham ushbu nomi sharhini keyinroqqa qoldirib abduvoy sarguzashtlarning davomiga qaytamiz 14 to'rtinchi abdi hikoyasining davomi hayot faqat omadsizlik va kulfatlardan iborat emas hayriyatki talyatsida bir o'limdan qolgach xudoning inoyati bilan ajoyib odam bilan tanishdi yarim tunda poyezddan tushib shaharning vokzaldan uncha uzoq bo'lmagan so'lim xushhavo mavzesiga ge yetib keldik qoravoy amaki men uni o'zbekchalab shunaqa deb chaqira boshladim darvoqe u o'zbekchani ham yaxshi bilar chuchuk til bilan so'zlardi to'rt qavatli ko'hna g'ishtin imoratning birinchi qavatida uch xonali kvartirada turarkan yerto'radagi keng mo'l bir hujrani suratxona qilib olgan ekan avval yerto'laga kirib hujraning mustahkam temir eshigini sharaqlatib ochdi Fotoparat va sumkasini shu yerga qo'ydi keyin kichkina jomadonchasini ko'tarib uyga kirdik xonadoni kamtarona sarishtali hamma xonalarga chiroyli suratlar osilgan ikkita yotoqxonada uxlash uchun sharoit yaratilgan kravat bor Katta xona zal ekan o'rtada stol televizor va boshqa jihozlar menga yotoqxonalardan kichikrog'ini ko'rsatib mana shu yerda uxlaysan dedi ertalab nonushtadan so'ng tashqariga chiqdik qoravoy amakining anchayin yangi jiguli mashinasi ham bor ekan uydan sal narida garajda turarkan garajni ochib mashinadan xabar oldi motorini o't oldirib tekshirdi ko'ngli to'ldi soz deb qo'ydi keyin so'zda davom etib darvoqe men fotodan tashqari ovchilikka qiziqaman hobbida toqqa chiqib kaklik qirg'ovul ovlab turaman sening ovga tobing qalay miltiqni yaxshi otasan shekilli ha dedim miltiq otishni bizga rosa o'rgatishgan aytgancha miltig'ingiz qanaqa toz o'n olti degan eskiroq miltig'im bor yerto'lada laboratoriyada turibdi hali ko'rsataman ovchilik guvohnomasini ham olganman yaqinda yana bitta miltiq tushib qoldi dedi amaki keyingi so'zlarini shivirlab vintovka optikasi bor sen bilsang kerak armiyada ko'rgandirsan snayper <laughs> vintovkasimi bilaman uni saqlash mumkin emasku yo <laughs> ovchilarga ruxsat berisharmikan yo'q <laughs> ruxsat yo'q <laughs> shuning uchun olib yashirib qo'yganman aslida sotib olmoqchi emasdim bittasi qo'ymadi arzon garov bo'lsa ham olgin pul zarur dedi qiyolmadim sobiq harbiy men u bilan afg'onistonga surat olgani borganda tanishganman sen ham balki uni ko'rgansan axir afg'onda bo'lgansan ku kapitan ichkilikka berilib o'lib ketdi yaxshi odam edi o'zim ham o'shanaqa vintovkani kinolarda ko'rib rosa qiziqib yurardim bir havas da lekin puxta qilib yashirganman mening esimga yashirib qo'ygan to'pponcha tushdi amaki ham o'zimizdan ekanku nima balo bu kishining ham biron odamda qasdi bormi deb o'yladim o'xshatmasdan uchratmas ovga meni ham olib borasizmi deb so'radim albatta de, hozircha avval senga surat olishni o'rgatishim kerak qilish qochib ketmaydi shunday qilib qoravoy amakinikida yashab suratkashlikni o'rganishga kirishdim amaki oldiniga eskiroq bir fotoapparatni berib o'shanda surat olishga majbur qildi praktika deb atalgan bu apparatda surat olish ancha qiyin odamdan qunt bilan tayyorgarlik ko'rish apparatni aniq moslashtirishni talab qiladi suratga olayotgan odam narsani qaysi nuqtadan tushirishini topmasang surat yaxshi chiqmaydi nuqtasini topa olmabsan deydi ustoz rakursni o'rgan rakursda gap ko'p deya qayta qayta o'qitiradi asta sekin qo'lim kelisha boshladi uch oydan so'ng o'zim birinchi marta mustaqil ravishda surat tushirib mustaqil ravishda ishladim bu onamning surati edi qoravoy amaki shunaqa qilishni maslahat berdi onamning surati zo'r chiqdi nazarimda xotin qizlar jurnalining o'rtasidagi rangli varag'ida bosildi onamga olib borib ko'rsatdim xursandligidan rosa yig'ladi yoshligimda men ham rasmim gazeta jurnallarda chiqishini orzu qilganman sen meni orzuimga erishtirding baraka top bolam dedi qoravoy amaka onangni shaharga ko'chirib kel agar ko'nsa degandi onam ko'nmadi men endi shu yerda o'laman bolam dedi onam asli shaharlik bo'lgan o'shanda men qorinda paytimda uydan bosh olib chiqib ketib qishloqqa kelib qolgan shahardagi qarindoshlari bilan ham butkul uzilishib ketgan bordi keldi qilmasdi men uni qistamadim mayli ana shu yerda yashang lekin endi ishlamang men sizni boqaman dedim u bo'lsa meni o'ylama bolam uylanishing kerak o'shanga biroz mablag' yig'gin dedi onam benihoya chidamli sabr toqatli ayol ekan uning irodasiga qoyil qolganman hu o'shanda men haqiqiy otamni izlab shaharga otlanganimda va qaytib kelganimda u bir og'iz bordingmi topdingmi nima dedi deb so'ramagan harchand u o'sha bevafo sevgilisini bir umr sevdi bir umr kutdi men har shahardan qishloqqa borganimda uning ko'zlarida so'zsiz bir savol ifodasini ko'rardim bu savol o'sha odam bilan bog'liq edi o'sha odamni esa qaytib ko'rmadim eshitmadim zero ko'rishni ham u haqda biron xabar eshitishni ham xohlamasdim bir gal qoravoy amaki teatr fayisida suratlar ko'rgazmasi ochaman deb qoldi men hozir teatrga kim ham kirardi yaxshisi boshqa biron joyda oching deb aynitmoqchi bo'ldim yo'q men ilgari ham o'sha yerda ko'rgazma qilganman deb turib oldi unda men borolmayman sizga qarasholmayman dedim nega deb so'radi aytishga majbur bo'ldim amaki biroz o'ylanib turdi keyin bo'pti de, teatrda emas yoshlar bog'ining kichikroq zali bor o'sha yerda ocha qolamiz dedi u borgan sari menga mehr qo'yib bog'lanib farzandidek muomala qilar ko'nglimga qarardi onamning shaharga ko'chib kelishga rozi bo'lmaganidan biroz kuyundi keyin hay mayli odam o'rgangan joyida yashashi kerak deb qo'ydi birozdan so'ng mana men ham shu yerga o'rganganman yo'qsa qachonlar ketib qolardim kavkazga dedi olgan suratlarim matbuotda tez tez bosiladigan ayrim nashrlar menga muntazam buyurtma beradigan bo'lishdi ancha pul ishladim yigqqan mablag'imga qoravoy amaki bergan qarzni qo'shib nikon degan ajoyib yapon fotoapparatini sotib oldim o'sha kunlar dunyoda mendan baxtli odam yo'q edi ajabki kulfat ham sevinch ham qo'sha qo'sha kelar ekan. tahririyatlarning birida xayolimda izlab yurgan o'sha qizni afifani uchratdim behad go'zal juvon bo'libdi darvesh tabiatroq bir shoirmi eri jurnalistmi ekan shunday bo'lsa ham unga telefonimni yozib berdim xayolimda u baribir -bar ijodkor eridan ajraladi va bir kunmas bir kun qum, menga telefon qiladi degan umid bor edi afifaning boshidan kechirgan savdolarni va erining avvalgi oilasidan ajralib ketganini eshitganim uchun negadir albatta shunday bo'ladi deb ishonardim bizlarning afifa bilan qismatimiz o'xshash shuning uchun u faqat men bilangina baxtli bo'lishi mumkin deb o'ylardim shu o'y ta'sirida ancha kun afifaning yo'lini poylab yurdim bir ikki marta gapirdim ko'nglimdagini aytdim u qiziqmisiz men erimni yaxshi ko'raman dediyu nigohida ikkilanayotganini sezdim muhriddin xoliqovning oy gulginam baribir sen meniki bo'larsan degan qo'shig'ini xirgoyi qilib uning yo'lini poylab yuraverdim lekin o'sha kunlarda yana boshimga kulfat tushdi safardan qaytayotgan edim oqshom og'ib qolgan ko'cha kimsasiz yo'l bo'yidagi daraxtzor ichidan uch ko'lanka chiqib to'satdan tashlanishdi nima gapligini anglab ulgurmadim boshimga qattiq bir narsa bilan urishdi hushimdan ketib qoldim tong salkinida o'zimga kelsam ko'l sohildagi o'tlar ichida yotibman chap biqinim qattiq achishib zo'rg'a nafas olayapman. paypaslab ko'rsam qon pichoq urishgan sumkamni olib ketishibdi ichida fotoapparatim va boshqa buyumlar bor edi sudralib surinib o'rnimdan turdim baqnamni changallab katta ko'chaga chiqdim qani endi bironta mashina to'xtasa xayriyat bir o'ris xotin jonimga aro kirdi yo'lga ko'ndalang bo'lib mashina to'xtatdi tez yordam shifoxonasiga jo'natdi bir oy yotib tuzalib chiqdim qoravoy amaki boshimda turdi qishloqqa borib onamni olib kelmoqchi edi ko'nmadim meni safarga ketgan deb xabar qiling u kishi bilsa olmaydi tuzalib chiqsam o'zim boraman militsiya tergovchisi boshida g'ayratu ixlos bilan kirishdi yu keyin negadir bo'shashib qoldi bezorilarni qidirish o'rniga nuqul o'zimni so'roq qilar birovga yomonligingiz yo'qmidi kabi chuchmal savollar bilan jig'imga tegardi arslon kelib ko'rdi militsiyaga tayinlayman jiddiy izlasin dedi men unga solidan gumonim bor degan gapni aytmoqchi bo'lib og'iz juftlasam o'zi soli haqida men mutlaqo kutmagan xayolimga ham keltirmagan gapni aytib qoldi zarifani to'y qildik sen uzoqda eding eshitmagandirsan ham ha eshitganim yo'q kuyov kim deb so'radim soli degan shirkatchi yigit a dedim og'zim lang ochilib boshqa hech narsa deya olmadim hech qanaqa savol ham berganim yo'q arslon buni o'zicha tushundi xayrlashib ketdi men keyinroq nega agar zarifaga uylangan bo'lsa soli unchalik yomon odam emas ekanda undan shubhalanishim noto'g'ri deb o'yladim shifoxonadan chiqqandan keyin uyda ham ancha davolandim qoravoy amaki girdi kapalak bo'ldi amaki o'zini qo'yishga joy topolmas kim qildi ekan kimning senda qasdi bor ekan deb yozg'irar kavkazliklarga xos qiziqqonlik bilan albatta topib jazosini berish kerak ablahlarning derdi o'zim ham hayron edim kim yo talatidan kelishganmi razanov to'dasining qoldig'i deb yo'q qilishmoqchi bo'lishganmi valera samoylov qamoqda sotib qo'yganmi yo'q u o'lsa ham sotmaydi u yaxshi odam fotoapparatimga achinardim amaki yupatdi Kuyinma. apparat topiladi topilmasa mana mening Canon apparatimni olasan keyin uning miyasiga qiziq bir fikir keldi ey shoshma axir kitobchasi o'zimizda-ku. unda raqamlar yozilgan apparatingni topamiz nasib etsa shifoxonadan chiqqanimdan so'ng eski tusgi bozoriga qatnab apparatni so'roqlay boshladik gazetaga e'lon berdik ikki oy deganda daraga chiqdi bir yigit qo'ng'iroq qildi nikon apparati sotilajagini aytdi kelishib uchrashdik yoshgina olib sotar o'smir ekan pulini kelishgach men undan apparatni qachon qayerda kimdan olganini so'radim qo'rqma senga hech qanaqa davoyim yo'q mana so'rayotgan puling faqat kimdan olganingni ayt dedim unga fotoapparatning kitobchasini ko'rsatdim agar aytmasang hozir militsiyaga topshiraman deb po'psa qildim u qo'rqib ketdi mayli aka aytaman faqat meni sotmang deb yalindi apparatni unga gashtak nomli kooperativ oshxonada ishlovchi yigit sotgan ekan gashtak oshxonasi soli bilan bog'liq ekanini avvaldan bilardim nahotki u ataylab yoki tasodifmikan yo'q tasodif emas meni o'ldirmoqchi emas majruh mayib qilmoqchi bo'lgan o'sha uch ko'lanka yana uch kishi avval ham shunaqa bo'lgandi kelib kelib gashtak oshxonasiga bog'liq bo'lib chiqishi tasodif emas hayotda tasodif yo'q deb yozgan bir yozuvchi voqealar hammasi bir biriga qonuniyatlar zanjiri bilan bog'langan shu bois gashtagdagi fotoapparat sotgan yigitni qidirib o'tirishning hojati yo'q deb o'yladim nazarimda hammasi ravshandek edi bu ishning boshida soli turgan solining qasosi davom etmoqda zarifaga uylanishi ham o'sha qasos zanjirining bir halqasi eh soli soli yana yo'limda paydo bo'lding a nahotki bolalikda bo'lgan arzimagan nizoni bir umr unuta olmasang. nahotki odam shu qadar kekchi shunchalik ichqora va qasoskor bo'lishi mumkin axir men o'shanda o'qishga kirish chog'i qattiq kalta yegan bo'lsam ham unutdim kechirdim-ku. nahotki meni ham qasos yo'liga tushishga majbur <laughs> etsang nahotki o'sha yashirgan to'poncha axiyri baribir <laughs> otilsa seni o'ldirmasam bo'lmaydi shekilli shu xayolda yurgan kunlarimda yana bir voqea bo'ldi omadmi yo taqdir meni yangi bir sinovga duch qilmoqchi bo'ldimi har qalay o'sha gashtak restoranida ishlaydigan fotoapparatimni sotgan yigit kechki payt meni qidirib kelib qoldi ma'lum bo'lishicha haligi olib sotar yigit unga mening hamma gapdan xabardorligimni aytgan ekan chamasi yigit meni militsiyaga xabar qiladi qo'lidagi daliliy ashyoni ko'rsatib qamattirib yuboradi deb qo'rqqan yigitning ismi to'lqin ekan salkam o'zim qatori jussali unga yaxshi muomala qildim bugun erta militsiyaga xabar bermoqchi bo'lib turuvdim dedim aka kechiring meni abgor qilib yubormang pichoqni men urganim yo'q men faqat ochko'zlik qilib fotoapparatingizni olib ketgandim aslida sol aka puliga ham buyumlariga yani, ham tegmalaring degandi men apparatni olib sotib yuborganimni u ham o'sha kungi sheriklar ham bilmaydi sol akaning o'zi bilib qolsa ham ayamaydi jon aka ke kechiring qanaqa shartingiz bo'lsa bajarishga tayyorman shunaqami dedim men uning ko'ziga tikilib o'g'il bola gapim faqat shu gap orada qolsin men qamalishdan qo'rqmayman faqat sol aka o'ldirtirib yuboradi o'shandan qo'rqaman soli shunaqa qo'rqinchlimi dedim gapning yog'iga olov sepish uchun o siz u odamni bilmaysiz u pulga odam o'ldiradiku qip qizil qotil demak sir ochilsa militsiyaga tushsang qamalasan a Bizlarni deyb, ziyan, kalsain, ham sotmasin deb seni ham o'ldiradi shunaqami shunaqa sen o'zing uni o'ldirib qo'ya qolsang bo'lmaydimi o'zing ham qutularding dunyodagi jinoyatchi ablag'larni loqil bittaga kamaytirgan ham bo'larding savobga qolarding uni o'ldirib bo'larkanmi bu oson ish emas atrofida qancha qancha gumashtasi bor men senga snayper miltig'ini beraman biron pana joydan turib otib tashlaysan salom. hech kim sezmay qoladi miltiq otishni bilasanmi armiyada xizmat qilganman lekin snayper miltig'idan hech otmaganman qo'ying aka bu bo'lmaydigan ish mening qo'limdan kelmaydi mayli unday bo'lsa o'zing bilasan faqat bu gap o'rtamizda qolsin sir ochilsa seni baribir sog' qo'yishmaydi bor ketaver seni kechirdim men o'zim ham tanimagan bilmagan odamga dabdurustdan gapirgan gapimdan vahimaga tushgandim shu bois to'lqinning tezroq qorasini o'chirish uchun shunday dedi. u orqasiga qaray qaray chiqib ketdi chamasi kechirganimga unchalik ishonmadi ketdi yu ertasiga yarim tunda og'zi burni momataloq bo'lib yana keldi endi shashti boshqacha edi o'ldiraman o'sha iflosni şey, aka bering miltig'ingizni dedi hansirab shoshma o'zingni bos nima bo'ldi o'zi deb so'radim meni kaltakladi o'ziyam urdi bolalarga ayttirib yana urdirdi sog' joyim qolmadi aka ke... deb yig'lab yubordi to'lqin men undan nega uradi deb so'ramadim sababining nima ahamiyati bor biron korihol bo'lgandir muhimi to'lqin endi o'ladigan ho'kiz boltadan toymaydi degan ahvolda edi otasanmi deb so'radim o'zim ham o'sha kungi ehtiyotsizlik yaxshi samara berganini sezib dadillashib qolgandim otaman dedi shasht bilan to'lqin bo'lmasa gap bunday unga judayam maxfiy tarzda reja tuzishni buyurdim ularga hech narsani sezdirmay qulluq qilib boshingni egib yuraver ishonchingni yo'qotma qulay payt kelgach bir harakat bilan ishini hal qilamiz o'zim amakining miltig'ini yashirilgan joyidan olib yog'lab artib sinovga tayyorladim to'lqin davolanish bahonasida bir necha kunga javob oldi shahar tashqarisiga xilvat joyga borib miltiqni sinovdan o'tkazdik endi qulay kelishini kutish kerak edi shunday payt keldi ham biroq to'lqini tushmagur yo qo'rqdi yo tajribasizlik qildi yarim tunda uyiga qaytib darvozadan kirayotgan soliga qarshidagi ko'p qavatli uyning chorbog'idan o'q uzib tekkiz olmadi miltiqni ham tashlab qochdi xayriyat uni tutsha olmadi mayli sen hech narsa bilmagandek xizmatingni qilib yuraver dedim unga biron kun omadimiz kelib qolar o'sha kunlarda boshimga umrimdagi eng og'ir kulfat tushdi onam kutilmaganda og'ir kasal bo'lib bir haftaga shifoxonada yotdi-yu, qazo qildi vrachlar jigar kasalini o'tkazib yuborgan ekan hech ilojini qilolmadik deyishdi qishloqqa eltib ko'mdik qoravoy amaki yonimda turdi ma'rakalarni o'tkazib shaharga qaytdik endi men butkul yolg'iz kimsasiz odam edim hayotning mutlaqo qizig'i qolmadi o'sha kunlar tahririyatda afifaning eri qamalgani uning o'zi esa allaqanday boy amaldor kimsa bilan xushtorlik qilib yurganini eshitdim ichim muzdek bo'ldi na hayotda na muhabbatda omadim kelmadi ke deb yig'ladim jinniga o'xshab qoldim hech narsaning qizig'i yo'q hatto o'zimni o'ldirsammikan degan xayolga ham bordim to'ponchamni bekitgan joyimdan olib fotoapparat sumkasiga solib yuradigan bo'ldim chunki qo'rquvni ham tamoman unutgandim qo'lga tushsam ham qamalsam ham o'lsam ham baribir edi go'yo amakining yupatishlari kor qilmasdi surat ham tushirmay qo'ydim devonaga o'xshab shaharda bemaqsad daydib yuradigan bo'ldim Hayarımda militsiya ushlab tekshirsa to'pponchani topsa shartda qochaman quvib otib o'ldirishsa ham mayli degan ahmoqona fikr bor edi aksiga olib ko'chada milisa to'xtatmas hech kim nima qilib yuribsan deb so'ramasdi nihoyat shunday bir qulay payt keldiki bu imkoniyatni qo'ldan berish aslo mumkin emasdi to'lqin odatdagidek tungi 2-3 larda keldi ertaga ular katta bir ishga borishmoqchi solining o'zi boshchilik qilarkan lekin odamni ko'p olmaskan o'zining eng yaqin yordamchisi bor Tyson degan o'sha ikkalovi menga mashina haydaysan dedi yaxshi yana ishonchiga kiribsan lekin qanaqa ish ekan bir boy odamni gumdon qilishmoqchi o'sha odam ertaga tunda shahar chetidagi xufiya chorbog'da xushtor ayoli bilan holi ishat qilarkan yonida soqchilari ham bo'lmaskan aha ha demak uning o'zini ham o'sha yerda hal qilish kerak ha lekin men bir o'zim eplolmayman xotirjam bo'l birgalashamiz deb yubordim unga keyin ikkovlon yana reja tuzishga kirishdik abduvoy bilan to'lqin tuzgan reja haqida mufassal to'xtalib o'tirmaymiz uning qay tarzda amalga oshgani haqida esa keyingi boblardan birida so'z boradi endi esa asosiy voqealar oqimiga qaytib subutning afifadan olgan maktubi mazmuni va qahramonimiz ushbu xatni o'qigandan so'ng qanday ahvolga tushgani yana yangi bir xatoga yo'l qo'ygani bundan avvaliga ma'lum bo'lgani keyin esa o'ziga nodon eski xatolarni takrorlarmish dono esa yangi xatolarga yo'l qo'yarmish deya tasalli bergani xususida hikoya qilamiz subut kechqurun ijara xonasiga qaytib kelib yengil nonushta qilgach cho'ntagidan xatni olib qo'rqib pisa ko'z yugurtirdi bu qo'rquvning boisi nimadaligini ich ichidan anglab turardi yu miyasida aniq ravshan ifodalab tasavvur etolmasdi muhtaram subutjon aka assalom bilmadim haqqim bormidi bu xatni yozishga bo'lib o'tgan shuncha gaplardan keyin bilmadim lekin baribir yozdim o'ylaymanki to'g'ri tushunarsiz bir qoshiq qonimdan kecharsiz